Ey yo, barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan har doimgidek Yupiter FF bolalar, yaxshimisizlar? Bugungi videomiz обложка si bir kichikkina anamiz youtuberimiz, Free Fire'dan youtuberimiz bor. Uzuhite degani, o'sha bilan birga bir o'ynaymiz. Ha, onlayn ekan, chaqiramiz. Chaqirdik. Максимальный лайк, подписка larni bosib, поддержка qilamiz. Alo. Alo. Давай birga bir. Давай, och. Boshqaruv hozir beraman. Bola, videoni boshida aytyapman. O'zlaringiz bilan narsalar olinglar, videomiz qattiq ketadi. O'zlaringizdan Lays Pace biror nimalar olib, videomiz zo'r ketadi degan umiddaman. Hozir pingimiz ishlamayapti, uncha ochamiz, qani ketdi. Zuhitega o'zing och. Zuhitega boshqaruv berdi, hozir комната ochadi, birga bir o'ynaymiz. Agar man yutsam, agar menga obuna bo'lib layk bosasizlar. Agar man qolsam, layk ham bosmaysizlar, obuna ham bosmaysizlar, komment yozasizlar. Bo'ldi, давай. Hozir mana ochyapti комната. Qani ketdi, bolalar, mana Zuhite bilan ketdi комната. Yutaman degan umiddaman. Zuhite ham чёткий o'yinchi, игрок lardan, 6 игрок lardan biri. Deagle, UMP, дробаш dedim. Man дробаш ga, Deagle'ga o'ynayman. To'g'irlab olamiz. Yutishga harakat qilamiz, bolalar. Sizlar layklarni bosib, поддержка qilaveringlar. Men bu yoqqaman. Voy oy oy, bolalar, full tegdik-ku. Birinchi raund счёт ni biza oldik, yaxshi bolalar. Ikkinchi счёт ga ham yaxshi o'ynash kerak. Deagle'ga ham otib ko'raychi Deagle'ga. Deagle'ga uraman deb o'ylayman. Va bilmadim, urolmadim. Oy oy oy, bolalar, дробаш ga yomon full tegib qoldi. Ikkinchi raundda ham man oldim. Bolalar, sizlar layk, obuna bosasizlarmi deymanda, yutaman choqi yana bilmadim. Ha, Uzuhite youtuberimiz comeback qilishlari ham mumkin, yana bilmadim. Shardan chiqadi-yu. Kalla tegmayapti-ku bolalar. Va yaxshi. Uchinchi raundda ham счёт ni oldik bolalar. Hozircha счёт imiz 3-0 ketyapti. Qarang, Deagle'ga. Bang yutdim. Bang! Voy oy oy. Bolalar, ko'ryapsizlar. To'rtinchi raundda ham chiroyli headshot bilan oldik. Beshinchi raundda ham chiroyli Deaglecha yo дробаш gacha uraman degan umiddaman. Qaranglar bolalar, дробаш ga head urib beraman sizlarga. От души obunachilarim uchun. Va давай 5-0 qilamiz bolalar. Uy, xuliydi. Kalla full berdi. Ikkita qaranglar, men tegmayapti. Bolalar, ko'ryapsizlar. Bolalar, tegmayapti endi oxir счёт. Deagle'ga. Ma oxir счёт qaranglar, ko'ryapsizlar, qanday qiyin bo'lyapti bolalar oxir счёт. Comeback qilsalar. Qattiq o'ynayaptilar lekin. Oy, bolalar 5 ga 5-0 ga yetib qo'ydi ekan, ko'ryapsizlar. Zuhi TV 7 degan youtuberimizni YouTube'da yozib ko'ringlar, chiqadi mana. Yutib qo'ydik bolalar. Ular videomiz yoqqan bo'lsa, like, obuna kutaman. Nima bo'ldi Zuhi TV? Xayr, sog' bo'linglar, sizlar bilan Jupiter FF bolalar, videomiz yoqqan bo'lsa, like, obuna kutaman.